juda inoq bo'ladi. Bir-birini mo'shni poddershka qiladi deyshadi. Bu o'zingiz zapchasini ham o'zingiz sotib olasiz misol. Bu ehson bo'lyapti. Mana muhrlaymiz bu gapni. Patentlayman. Ko'rib boringlar, kuzatib boringlar. Proyekt bomba bo'ladi. Xudo xolasa. Assalomu alaykum. Carvil Central Asia'ni YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Hozir ko'rishingiz mumkin. Bizani avtomotivda bo'lib o'tadigan avgust oyidagi konkursimizga Damas avtomobilimizni olganmiz. Buni topgunimizcha ancha vaqt ketdi. Juda qiynaldi bu mashinani topguncha. Obunachilarimiz uchun spesial o'zimizga borib mashina bozordan ichidan saralab olgan mashinamiz bo'ladi. Bu Abdulloh buni olganimizcha bilan sochimiz oqardi, viloyatlargacha borib keldik, lekin o'zimizda Toshkentda chiqdi. Buni xudo xolasa endi qachon qanaqa qilib yutib oladi mijozlarimiz? Xo'p, endi buni biz 25 yoki 26-avgust kunlari avtomotiv avtoko'rgazmasida mijozlarimizning orasidan shu avtomobilimizni bittaligiga taqdim qilamiz, sovg'a qilamiz endi. Lekin kraskalari ham top-toza mashina chiqdi. Ko'z tegmasin, xudo xolasa buni polностью noldan yig'amiz. Hadovoy, elektrika, sovutish tizimi, hammasi o'zimizdan bilan qilamiz. Lekin zo'r mashina olganimiz bilan baribir ko'ryapsiz, mashinaning ahvollarini bitta ustilariga mehr beramiz, mashinani ichlariga mehr beramiz. Operatorimiz bu yerdan ichki ko'rinishlarini qo'yib yuboradilar. Mehr berib, обязательно 2 yil kafolatga ega avtozapchaslarni qo'yib topshirmasa bo'lmaydi. Shuning uchun Muhammad Yusuf aka oldi ekanmiz-da. Hozir birgalikda unda oldilariga boramiz. Alo. Muhammad Yusuf aka biza Damas'ni oldi. Oldingizga ketayotdi. Bo'ldi, kelinglar, men so'ramasam xudo xolasa. Yusuf aka, assalomu alaykum. Xudo xolasa 15 minutda bo'lamiz. Bo'ldi, aka yo'lga chiqdi. Ketdi Abdulloh. Mana. Alo. Okay, servisga keldi, o'zingiz yo'qsiz-ku? 2 minutda jo'tda bo'laman. Bo'ldi, kutamiz, shotdamiz, aka. Ana keldilar biradan. Voy, yangi nakley keladimi mashina? Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Sizmisiz? Qanaqasiz? Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Olib keldinglarmi? Olib keldim, mana tayinlab endi nimadir qilish kerak. Xolasa cho'tga qilamiz. Endi shunda olib berish niyatimiz yo'q, bilasiz. Ya, обязательно. Mashinani qarab tanlab olib berdingiz, yaxshi zo'r mashina oldik. Xudo xolasa inshaalloh. Nu babani ichki qismlarini bitta asijit qilishimiz kerak обязательно. Shuni olib bermaymiz. Men mikrofon sizga beraman, Abdulloh akamiz bor, ko'p gapiradilar. Menga alaman. Ha, sizga galingiz. Shundan obzor qilaverasiz. Oddiy narsalar ko'rsangiz ham dvorniklarimiz yo'q. Faralarimiz уже mutniylashib ketgan. Mana o'ynayotishini qarang, mana buni. Buni stok holatda yig'amiz. Xudo xolasa. Radnoy qilamiz. Ha, u. Eng muhimi, zavod bermagan garantiyani biz beramiz. 2 yil kafolat. Xudo xolasa. Metanga plus gazlari bor. Mashina nisbatan yaxshi, xudo xolasa, kam xarajat. Uni olgan odam, bunday yutib olgan odam maza haydab yuradi. Aytgancha aka, aytmoqchi edim. Buni boshladi proyektni. Unda bloger akalarimiz bilan bitta video qo'yarsin. Nima deysiz? Bo'ldi, tashkillashtiramiz, xudo xolasa. Instagramga chaqiramiz, jamoa bilan birga. Bir ikkita yana bloger akalarimiz chaqiramiz, xudo xolasa. Ommaga taqdim qilamiz. Qo'yib yuboramiz shunaqa videolar. Qo'lla aka. Abchattor ham anchadan beri Yusuf akani ko'rmayotganimga anu mashinani ham boplabdilar-ku. Logotiplari bilan обязательно o'zlarining logotiplarini qo'yib olganlar. Trialli, Carvil Racing, Startworld, Airline hammasini qo'yibdilar. Yusuf aka, mana buni nimani anglatadi? Balon aylaversin, kulishni to'xtamasin. Voy, gap yo'q lekin. Bu shior bo'lib qoldi, shior bo'ldi lekin. Albatta, muhrlaymiz bu gapni. Patentlayman. Patentlaymiz, gap bo'lishi mumkin emas. Nomerda o'zgacha. Yo, faqat harfiga e'tibor bermaymiz. Yagona bir dona. Buni endi aka keyingi proyektga qo'yib yuboramizmi, nima deysiz? Inshaalloh, tez orada xohlasa. Mashinangiz zo'r teti. Obunachilarga bersa ham ancha xursand bo'ladi. 2009-yil 140 ming yurgan top-toza kraskasi. Gap bo'lishi mumkin. Polностью shumka, zavod stok holat. Gap bo'lishi mumkin emas aka. Ben prosta tekshirardim. Oldin nimaga bunaqa bo'lgani? Prosta men aytganim, menga oldimga olib kelsangiz, men yechishni oldin har doim tekshiraman. Ustilarni ham shu ko'p. Gapirmang, motor issig'i bor. Lekin bu yoqqa oddiy mashinalar emas ekan. Eng qizig'ini aytaymi? Nomerini ko'rsat bilani. Bloknotni menga berib qo'yildi Yusuf aka. Bu Avtomaster Uz. bloknotni obzor qilamiz kerak. Собственный bloknotlari. Bu
Bu yoqda nechta odamlarning qarzi bor. Nechta odamlar pul berish kerak. Nechta odamlar mashinasi yotibdi. Lekin hozir shuni yoqib yuborsak, o'sha odamlar rozi bo'lib ketadi bizga. Ana. Xullas, mana главный narsa bizda turibdi. To'g'rimi, operator? Hozir Yusufga chiqsinlar. Qo'ydim ustirgan oldiga. Voy ana. Abdullohni Madina hech kim chiqishtirmayapti. Aziz bo'tda bo'lmasa kerak. Chiqishtirmayapti o'tda. Chiqishtirmayapti. Ketib olib qo'yaylik mashinani. Mashinani olib qo'ymasa bo'lmasa ekan. Musorkani oldida. Musorka oldiga hamma jo'natyapti. Mashinaga otdi. Shunchalik klient ko'pligidan o'zimizning mashinani tashqariga olib chiqib tashlashdi. Yusuf aka, baribir qilinadigan ishlari bor dedi boya. Endi nimalarni alishtirib tashlaymiz? Hop, qara Abdulloh, ras bo'yapti, bitta bo'lsin, boshqacha bo'lsin. Menga lijbi yoqmayotgan tomoni old-orqa bamper yangi qo'yamiz, old-orqa fara, hop, torpedka, sidena, chexol, linoleum, 4 ta balon ideal bo'lsin, чтобы maza qilsin. Как положено o'zimiz mashinaga mehr berganni beraylik. Men hozir spiska qilib beraman. Daftar uchgan olib kel. Men hozir spiska bir sidra polnusu qilib beraman-da. Shundoq bu yog'ini yes qilamiz. Xudo xolasa ideal bo'ladi. Xudo xolasa. Ko'rdinglar, Yusuf akam spiska qo'yaptilar. Endi bu spiskani sizlar bilan birgalikda bozordan yig'ib chiqamiz. Do'konchi akalarimiz bilan savdolashib har bitta narsani sotib olamiz. Aziz, mana buni qarang, qarani ahvollarini, mana qirilib ketgan, bamperlarimiz tegi qirilib ketgan, ranglari ham har xil kuyib ketgan. Moqtovda bilmayman. Bular hammasini alishtiramiz. Mana relslarni ko'ryapsizmi mana? Ularning har bittasini alishtirmasa bo'lmaydi. Bu obunachilarga shundoq taqdim qila olmaymiz bu damazda. Apshifkalarimiz mana zavoddan chiqqandan keyin mana ahvollari qorayib, ham qirilib, ranglari o'chib oppoq bo'lib qolgan mana. Torpedkalarimiz ham mana kuydirilgan, kesib tashalgan, mamlari qirilgan, xullas har balo bo'lgan. Mana miyatinalarigacha mana qirilgan joylarigacha yangi bo'ladi. Mana nakleykasini keyin boshqatdan yopishtiramiz, mana qirilyapti hammasi. Xullas ideal bo'ladi. Mana bunaqa ahvolni egasi germetiklab tashatdi. Bakoy gap bo'lishi mumkin emas. Bakoyligicha yangi almashadi. Ham eshik rezinkalarning ahvolini qarang. Uzilib ketyapti. Qo'lni qilmasa bo'lmasa ekan bu Damazda. Yaxshi Damaz oldi, to'g'ri. Lekin bu Damazni berishdan oldin asijit qilmasa bo'lmaydi. Chunki haydaydigan inson yaxshi manfaatda haydash kerak. Bizdan keyin inshaalloh 2 yil mobaynida rasxod qilish kerak emas bu mashinaga. Xudo xolasa kuzatib tursanglar, har bitta sotib olingan zapchastlarigacha sizlar bilan bo'lishib boramiz. Mana hozir Karvil komandasini orqa varotni syomkagacha bo'lgan jarayonlari qarab o'tadi mashinani. Hamma jamul-jam. Keyin bo'ladi. Hozir ideya qilyapti, qanaqa tempda video olamiz. Birinchi nima, kimga gali, kimdan keyin degan video olyapti. Hop, syomkani ikkinchi pavilyoniga o'tdik hozir. Mashinalarni yig'yapmiz reklamaga. Ya'ni Instagramda chiqadi, xudo xohlasa. Hamchapda Dilshod akani avtobox mashinalari. Bu yerda avtomatik 24 mashinasi. Bo'ldi, mana ko'rishinglar mumkin. Bizning Damas proyektimizga bu yerda ideya o'ylamoqda. Maslahat oshi deydi, maslahat oshi qilyapti. Biz o'zimiz bu yoqda YouTube uchun alohida backstage lavamiz, qanaqa ketyapti jarayonlar to'g'risida to'liq kurs beramiz. Bu yerda endi vazifa tanlanyapti. Kim birinchi o'chirib chiqadi, kim ikkinchi o'chirib chiqadi. Полный обзori bizda chiqadi. Noldan. Xolisa, o'g'imiz bu mahsulotlarimizni nima bozordan sotib olishimizgacha, savdolashib olishimizgacha qo'yganmiz. Damazni savdolashib sotib oldim, ichidagi zapchastlarni oldim, hammasi YouTube kanalda chiqadi. O'zingiz zapchastingiz ham o'zingiz sotib olasizmi misol? Yo'q, bizda yo'q, apshifka zapchastlarimiz bor. Misol torpedkalarimiz almashadi, faralarimizni ko'ryapsiz ahvolini, bamper,
Shularni savdolashib etib, har bittasini YouTube'ga qo'shamiz. Demak, ko'rgan odam Ha. bu восстановление, tiklanish necha pulga aylanganini ham bilsa bo'ladi. Hamma narsasini bilishadi. Hamma narsa nima almashyapti, qanaqa mahsulot yaxshimi, yomonmi ko'rib turish olasiz. Hozirgi gaplashayotganimizni ham Instagramga shortsga qo'yamiz. Zo'r, qo'yish kerak. Ko'rib boringlar, kuzatib boringlar, proyekt bomba bo'ladi. Xudo xolasa. Yusufga nima bo'pti aka bo'pti? Bu YouTube'ga olinadigan, Instagramga qo'yilmaydi. Bizga katta tema bo'lyapti. Bo'lishib oldinglarmi? Bo'lishib oldi, xudo xolasa. Bu ham bir aql bilan ikkinchi turidan bo'ladi. O'zingizga maqulda, lekin qiyin joyi mana shu bolani zimmasida. Chunki motor agar ketib qolsa, polностью smasga keladi. Xudo xolasa, qo'yamiz. Hammasini qo'yamiz. Dilshod akamga ishonaveramiz, motorni. Motorga men javob beraman. Undan keyingi egasi mazah haydaydi, xudo xolasa. Xudo xolasa, qo'lga usta zo'r yig'ib beradi. Glavniysi Hozir bilan azinchi konfetini ko'tarish uchun, lekin o'sha yoshlikdagi o'zim og'aynim, bitta shogird ishlaymiz. Motor sistemaga nima deyman, ta'riflashga til ojiz. akamga urushligi bilan, lekin 10 yillik o'rtoq. Zo'r tog'imda. Mana to'g'ri qarab turmasam bo'lmaydi. Mana futbolkasini ko'rib, ko'k. Glavniysi mashinamizni temir detalini ushlaganda to'kurmasa bo'ldi bizga. Xudo xolasa. Ideal bo'ladi. Xudo xolasa. Emas, qandoq bo'lsa yengidan ham zo'r bo'ladi. Sababi 2 yil kafolatga ega zapchastlar bilan yig'ib beramiz. Xudo xolasa. Даже salon bermaydi. Hafta salon To'g'ri. 2 yil garantiya beradi. Xudo xolasa bizani kuzatib turinglar va podpiska, like-ga, ayami podelitsan qilib qo'yinglar. Hadovoyga kelamiz, Hadovoyga. Obod. Mashinani mana proyektga qilayotgan mashinamiz o'zi obunachilarimizga topshiradigan, mijozlarimizga topshiradigan mashinamizdan Hadovoyni mana Sunnat akamga ishonyapmiz. Noldan chochaman, polni yig'ib beraman. Bu videomiz Sunnat aka Instagram uchun emas, katta YouTube uchun qo'llanyapti. Katta video chiqadi. Bu 0 dan 30 gacha. Bo'ldi. Hadolarni, qismlarini xudo xolasa video jarayon qilib ham qo'yamiz. Garantiyasi bilan albatta. Kuzatib turasizlar. Bitta akam bor, men pora olib qo'yganman bu akamlardan. Aytolman Zor aka. Sizdan pora olib qo'yganman. O'zimni mashinamni 0 dan hadovoy qilib berganlar akam. Damaznikini ham Sunnat akam bilan Zoir akamni o'zlari qiladilar 0 dan hadovoyini. 2 yil garantiyalari bilan birga. Xudo xolasa, обязательно 2 yil garantiyali har bitta zapchastga bo'ladi. Чтобы keyingi olgan odam minimum 2 yil hadovoyga tegmaydi, garantiya asosida yuradi bemalol. Maza qilib minadi. Oddiy minmaydi. Maza qilib, o'shani his qilib minadi. Xudo xolasa zo'r bo'ladi, lekin egasi ham olgandan keyin men xursand bo'lib qolsa kerak. Ha, inshaalloh. Xudo xolasa. 2000 beraman, chiqarib oladi, emas aqli beni bo'ldi. Chiqib bo'ldi, xotir yurishga. Tom ustiga chiqib bo'ldi xotir yurishingga. Oxirida mana bunaqa qilaylik. Tom ustiga chiqingda ham bunaqa qilaylik. Miyatini bo'ladi. Ertaga Shunaqa qilib bo'lganlar. o'zlarimizning mijozlarimizga yaxshi sifatli avtomobil hadya qilmoqchimiz, to'g'rimi aka? To'g'ri. Shuning uchun ham motorni, hadovoyini, elektrikasini va boshqa narsalarni o'zini ustalariga, masterlariga, akamga o'xshagan ishonyapmiz. Xudo xolasa, yutib olgan mijozimiz ham mamnun bo'lib, mahsulotimizni foydalanib, garantiyalardan haydab yursa, biz ham xursand, savobi kelib turadi bizga ham. Ochiq ketganda. To'ppa-to'p suv sistemasi, yarimta оборотный zavod bo'lishlarigacha hamma narsasini payda bittida ishlanadi, bitadi. Xudo xolasa. 6.3 qo'yaymi yo necha qo'yib? 1.5 turbomi? 1.5 turbo ham 5 atmosferalar ham yo'qotdi lekin aka. Yo'q. Hozir 6.3 qo'yimiz turibman. Bananni sochamizmi deyman motorini. Aka? 6.3 qo'yadigan bo'lsam, surishga suradi, kim to'xtaydi? Qaynanam to'xtaydimi? Qaynar to'xtab olishga, Trialini опорный disklarini qo'yamiz. ana endi aytmoqchi, to'xtab olishga. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshilab oldingizmi? Qalay? O'tgan galdan beri hali formangiz alishmabdi siz-a? Yo'q, ishim o'zgardi. Bugun nima qilamiz? Bugun xudo xolasa zapchastlarni qidiramiz, narxlarni ko'ramiz, bamper, kuzov zapchastlarini qidiramiz. O'shani ham aytib o'ting, bizda zapchast bor. Bizdan taalluqli emas zapchastlarimiz borda. Misol uchun bamperlarimiz bor, bakovoylarimiz bor, ichkili chexollarimiz, rullarimiz, har xil interyer zapchastlarimiz bor. O'shalarni sotib olishingiz kerak.
Bizga o'sha interyer va eksteryer zapchastlar kerak bo'ladi. Misol uchun bamper, shunaqa zapchastlar Karel kompaniyasida sotmaydi. Bizda asosiy ходовой sovuch tizimi detallari va elektrika, aksessuarlarimiz, filtr va antifriz kiyimlarimiz bor. Shunga hozir bizda spiska bor. Muqovat aka tashlab berganlar. O'sha spiska bo'yicha bugun ko'rib chiqamiz. Zapchast sotib olamiz, xudo xohlasa sizlar bilan birgalikda. Kuzatib turinglar va like bosib turinglar. Ketdik. Qo'llar maqotdi. Xabaram olib ketamiz. Do'konni ham kakrash to'la. Doniga oching. Bolalarga ko'rsatib ketamiz. Xohlasa. Nima garantiyani do'kon? Kafolatli. Bu joyga qo'yilgan kadr bo'lib qoldi. Oling, qani sessiyani ko'raylik. Mayli, ko'ramiz. Bolalar nima qotganligini ko'raylik. O'tda klientlar ko'payib. Mana shuncha odam do'konimizda. Assalomu alaykum. Xormaylar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bolalarimiz mana ko'rasam, formada o'tirishadi, savdolari. Bu yoqda bittasi kompyuterda narx aytadi, bu yoqda bittasi olib turadi. Rahmat. Assalomu alaykum. Shunaqa gaplar. Mana shunaqa holatlar ham bo'ladi. Bu yoqda hozir bolalarimizni Cobaltga svechi so'ralganda bunday Santa Fe berib yuborilgan. Endi ishda bo'lib turadigan narsa almashinuvchilik. Bu endi klientni o'ziga bog'liq, almashtirib ketish, boshqa qilish. Misol uchun bu Cobaltdan 1-3 barobar qimmatroq turadi. Lekin klientimiz qaytarib olib beryaptilar, biz uni alishtirib beramiz. Mana qara. Keramik sikovatga jentra oldi tarafi. Keramik sikovatlarimiz dekoratsion disklar bilan zo'r tushadi. Mana. Mana shu komplekt holatida sizlar jentraylarda tursa, tormozinglar 10% ga qisqaradi. 10% ga tez tormoz oladi va sovish vaqti kamroq bo'ladi. Tezroq soviydi degan maqsadda aytamiz. Endi orada o'zimizning mahsulotni reklama qilmasa bo'lmaydi. Baba Karvil trial. Ko'rishib ketinglar. Assalomu alaykum. Video kameralarni qotdi o'tasiz. Kamera bilan kiraveramiz. Akam oldiga bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu bizani bozorda akamiz. Nima zapchast kerak bo'lsa, nima kod kerak bo'lsa, nimaga tushadi, hammasini aytib beradigan akam shu bo'ladi. Zohir akam o'zimizdan. Qotdi o'zi. Biza YouTube proyekt bu. YouTube'ga qo'yiladi, okey. Proyektimizdaniki. Boplaylar. Xudo xolasa. Boshqa paralel bo'lsa akamni olib turardi. O'zi spiska qo'ysa bo'lardi, narx-navolarni. Bizda spiska, yo'q, mana bunaqa narsa. Bizda spiskamiz bor-da. O'sha spiskaga moslab narsa terib yuramiz. Endi bu Damas proyekt bo'lganga yarasha qanaqa tushuntirsam ekan. Ajratgan byudjetimizga ham anaqa qilish kerak-da, hisoblab to'g'ri kelish kerak. Nech puldan bo'ladigan bo'ladi? Xo'p, buni 20 necha dollardan? 20 dollardan bunimiz chiqadi. Orqa faramzon 3 xili bor deyaptilar ekan. Bittasini men bitta qo'ydim. Azizga operatorimizga mana bunisi yoqyapti. Темный песочница. И buni прозрачный песочница bor. И родной bor. Родное полностью стеклянный, to'g'rimi? Да, стеклянный и красный. Bu xos komplektda shunda shunaqa chiqadi. Bo'ladi, bitta bamper qaranglar, aka, kelib so'rashamiz. Orta stop ham kerak. Ya, anaqa pasti deydiganim, tumanniki. Ha, ko'rdim. Buni ham olamiz. Qancha ransa qiladi? Primer mo'ljallaylik Xitoy bilan. Bo'ldi, tushunarli. Bamper qaragan ekan. Faralarga variantli ko'rdim. Buni chetroq o'tib olamiz. Faralarga variantli ko'rdim, narx-navolarni eshitdik, ikkita do'kon kirdi. Balkim oxir kirgan do'konimiz optimiga olsa, hamma narsasini ulardan olsa, arzonroq gaplashsa bo'ladi. Lekin bu bitta ko'rishimiz kerak. Qolgan do'konlarni ham qanaqa sotishyapti, nech pul sotishyapti. Babe arzonrog'i, yaxshirog'ini qarab olishimiz kerak. Onam bozor, otam bozor bekor To'g'ri, endi bamperlarni ham surishtiramiz. Assalomu alaykum. Bamperga keldi. Biza bamper qidiryapmiz. Damas. Oldi orqa. Assalomu alaykum. Salar zaxshim, charchayapsiz. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. O'zimiz uchun olamiz. Proyekt qilib, mevaloli. Endi bir ikkita odam xijolat bo'ladi baribir. Xo'p, Damas oldi orqa bamperimiz, shu qorasi. Nech pul chiqyapti? Qanaqa?
120 ming so'm zavodskoy oldi. Aha. 170 ming so'm orqa zavodskoy. 170 ming so'mga 220 ming so'm, demak Zavodskoy. 390 ming so'm. Sexi bor 90 mingdan 180 ming so'm. Seximiz endi tushishi sal Tushib To'g'ri. birga yurishadi, shu endi oqara ketadi. shunisi bor, endi biz hadya qiladigan namanimiz. O'shanga yaxshirog'i bo'lsa, endi minadigan odam yaxshi bilsa, 200 ming so'm olib beramiz. aha, 160 ming olib. o'shanda 360 ming so'm bo'ladi. Yo, buni gaplashamiz. Qani ko'rsata olmaysizmi? Shu yerdami yo ichkaridami? Qani ko'rsatinglar aka. Zavodimizni. Zavod orqamizda bor. Ha, uskaram pechatlari bo'ladi zavodda. Bunda oqarib ketmaydi, aka yaxshisi. O'yin desa o'yin yura oladi. Bemalol, a. Stereolar yaxshi bo'ladi. Elasti yo'q, cho'ziluvchan. O'zini hech pul sotilyapti bozorda. Endi bab qo'yamiz, arzonrog'ini olishimiz kerak, sifatlirog'ini olishimiz kerak. Sizdan arzon topmaymizmi, xudo xolsa aka? Xudo xohlasa topa olmaysiz. Qaringizmi? Qaydanizdan topa olmaysiz. Ha. Endi ko'ramiz. Nima olib ketamiz? 360 ming so'm chiqdi. Gaplashsa bo'ladi. Bo'ldi akajon. Assalomu alaykum. Hormaylar aka, charchamasizlarmi? Bamper kerak edi. Damas. Oldi orqa, uskaram necha pul chiqyapti aka? Sexa. Seximiz necha pul chiqyapti aka? 100 ming so'mdan 200 ming so'm. Rahmat. Mana bu yerda sex 20 mingga qimmatroq ekan. Bamper so'raymiz, yana bitta joydanda. Uje bamper so'raymiz. Necha pul qilib berishadi? Assalomu alaykum. O'sha bamper kerak edi. Damas. Oldi orqa uskaram necha pul chiqyapti? Общий hisobda 400 mingga chiqyapti. Seximiz necha pul chiqyapti aka? 180 ming so'm komplekt chiqyapti. Sex baba oqarib ketyapti. Oldin zavodskoy necha pul qilib berasiz aka? Endi biz proyektga hadya qiladigan damazda, o'shaning uchun o'zimiz uchun syomka qilamiz, boshqa qilamiz. Ya, bemalol aka, joy bizaniki YouTube'ga bemalol. Bo'ladigan. Ha, komplektini oldi orqa anaqani. Zavodskoy. Orqani 170 oldini 200. O'shanda 380 ming so'm chiqyapti. Bo'ldi, bitta qaraymiz, yana ko'ramiz. Arzonroq bo'lsa yana kelamiz aka. Charchamang. Rahmat aka. Aziz, lekin menimcha birinchi olgan odamimiz bor, so'raganimiz. O'shalarda arzonroq chiqyapti-yu. Yur, boramiz endi, boshqalar. Variantimiz yo'q. Sattor yonimizda so'mimiz bor. Bor. Bo'ldi. Qildi. Aylandu. Topa olmadi lekin unaqa arzonni. Lekin ozgina sindirib berasiz baba. Rostdan topa olmadi aka. Sexini ham, zavodskoyni ham sizga narx topa olmadi. Uskaramni. Qilib berasiz endi aka. Ruchkamiz ham bormi yo ruchka ustida yo'qmi? Qanaqa ruchka? Tashqi ruchka. Ruchkalarimiz yo'q. Bormi? Komplekt olsa baba yana 4 ta o'sha. Oldi 2 ta, yo orqa. Bo'ldi. Tayyorlab bersiz, biz shotamiz keyin ruchkalarimizdan necha pul qilib berasiz aka? 100 ming so'm. Hamma orqa oldida bir xilmi narxi? Ha, oldi orqa bir xil. Faqat tashqi ichki kerak emas. Tashqi ichkimiz yaxshimi ekan? Ichki tashqi bo'ladi. Yaxshi. Uni original anaqasi padelkasi bormi? Yo'q, uni originali bo'lmaydi. Faqat unaqa. Unda faqat bamper berib turing, bitta ruchka qarayman yana. Yana baba aynan kelaman, menimcha. Gapsiz. Bamperimizni oldi orqamizni bersiz, bo'ldi aka. Baba aylanib ham o'rgilib ham keldi ekan oldiga. Zo'r narx berdilar. Salom. Damas faramiz kerak edi. O'zbekiston. Damas fara Xitoydan oldi. Xo'p, necha pul chiqyapti? Faramiz. Farasi Kelishtirib, ha. Farasi sizga 5 limit beramiz. O'shanda O'zbekiston yo'q sizda. Namanganda Parts degan do'kon. Uglovoyda neto? Bo'ldi. Damas oldi faramiz bormi aka? Necha pul chiqyapti nima? 380 Zavodda. Anaqa O'zbekiston, Xitoy. Rahmat aka. Qaytib kelmizmi deyman, aziz? Assalomu alaykum. Keldi aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salom aka, charchaysizmi? U donasimi yo komplekti?
25 midi nechi? 25ligi qoldi-da hozir. Xitoymiz a? Komplekt. Ko'rsatsangiz zo'r bo'ladimi? Bo'ladi. Pechati boshqa. Ha, apparatlar. Ha. Nima qilamiz? Ba'zi boshqa qimmat chiqibdi u yerda ham hammasida. Hamma joyi qimmat chiqdi. Xo'p, oldi faramizni berasiz. Orqa fara zavod berasiz. Orqa fara zavod. Zavod deganim anaqa, dizayni zavod. Orqa tumanlik berasiz. Orqa tumanlik beraman. Xo'p, eshiklarimiz yo'q, eshiklarimiz bor, xo'p. Shu tumanka fara detallarini shu bakoy sindirib bering aka, общийda qani gaplashamiz, bo'l. Общийda anaqa qilamiz. Lekin aka Ha, mana. Bunaqa narxda yo'q, bozorda. Yo'qotdi yash. Strechi bor-da ustida. Ha. Akkuratniligi. Bo'l, mana shu anaqa ham bakoyimiz ham aka. Keyin общийda so'dirashingiz bitta aka. Hop, bu bitta ketdi. Zavod qizildan bo'ldi. Tumanlik. Aha. Yaxshisini arzonga berasiz. Ha? Berdingiz sariqdan ham. Shekilligidan bersa, Bu spiskamizda-yu, lekin kerakli turadigan narsa. Almashtirilgan narsada. Almashtirilgan narsa. To'g'ri bo'lyapti. Hamma narsasini qilib berishimiz kerak. Olgan odam mazah haydigan narsa bo'lishi kerak. Endi olgan odamga обязательно bu videoni qo'yib beramiz. Xudo xolsa aka, ishonavering, bozor aylandi, yaxshisini qidirdi, qadar qildik. degan ma'noda. Hozir o'ylab ko'rdim o'zi avtomatikgacha xudo xolisa montaj qilinsa, avtomatik o'zi ham qo'yib qo'ysa bo'ladi. Ko'rgazmadan oldin videoni ko'rayotgan bo'lasizlar inshaalloh. Lekin обязательно bu yangi proyekt, yangi YouTube kanal bo'lganligi uchun подписаться qilinglar, обязательно like bosib, поделиться qilib qo'ysanglar, maza qilib ko'radigan video bo'ldi. Oldin boshqa bo'ldi shekilli. Tepaga chiqarib yubordim. Bu orqamiz a? Orqamiz. Do'xol qirilganini almashtirdingiz o'zi. Bo'ldi akajon. Olib ketishga o'ng'aymi? Buni setkasi 2 yillik bolalarda bor edi. Pastda setkasi. Bor edi. Mumkin oldi. Aka, hisob kitob qilamiz endi aka. Nech bilan setkasini ham oldi aka. Allohga bamper setkasi bilan ayting aka. 360 ming beringlar, shtaki bo'ladi. O'sha setkasi bonus bo'lib ketdi. Ha, hali eksanglar Gap bo'lishi. yordam beradi. Lekin akam juda arzon chiqdi haqiqatdan. Do'koningizni ham oldi. Qo'yib yuboramiz обязательно 105-do'kon. Bo'ldi. Sana endi bizning kassamiz, bankimiz bu yoq. Buxgalter. Buxgalterimiz bu yoq. Sanamsiz. Buxgalter yo'q. Ha. Shu ham qo'lda pulshamaymiz. Akalar, rozi bo'ling. O'zimga narsa kerak bo'lsa ham xudo xohlasa Gap so'z yo'q, kelaverasiz. siz bu so'z Bizdan o'zimizdan salomat ko'p kutgan bo'ling. kutgan. Rahmat kattakon. Charchamaydi Buni aka. ko'tarib endi anaqaga borib qo'yish Rahmat. kerak. Anaqa. Kuzovli zapchastlarni ham oldi. Obetamiz zo'r bo'ldi. Ketdi endi. Hamma narsa komplekt. Oz faralar to'g'rilayotgan bo'lish kerak edi akamiz o'qdi. Faralarimizni yig'ayotgan bo'lishlari kerak edi. Damas tashqi relsini olishimiz kerak. Ruchkalarimiz bor. Biz narxida talashamiz hozir hamma bilan. Ha? Donasi. Ishlash muddatida farqi? Nima deysiz? Originalni olaylik endi. Klientimiz Original bering aka. Faqat sal yumshatib bering. Original aka. Chap taraf. Tashqari taraf bo'ladi bu. Chap Qolgan narsalar bu. Qolgan narsalar butun ekan, bitta mana shu anaqasini o'zi ekan. Hisoblab chiroyli qilib bering, xudo xolasa. 150 dan bersin. Bo'ladi aka. O'zi eshitdingiz-ku nima qaysi mashina ekanligini? Ha, damas o'zidan. Xudo xolasa
xizmatchi mashina. Ha, Damas'ga proyektga o'sha hadya qilinadigan mashina. Xudo xolisa, Rahmat. rozi bo'ling. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Charchang. Bo'm. Assalomu alaykum. Yoqimli ishtaha. Aka charchangsiz, tunsiz? Salomat yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz sizlarga? Damas'ga tashqari ruchkalarimiz komplekt kerak edi. Ichkarilarimizdaniki bilan birga olamiz. Necha pul chiqadi o'zimizga? Proyekt mashinasi, shuning uchun ters kameraga olamiz. Hamma zapchastini sotasiz. Damas oldi tashqi ruchkalar 9000. Yaxshisi xudo xolsa. Kemirli. Tushunarli. Ana shu. Plasmasiga ham bor, bundan yaxshiroq. Metallitskiy yaxshi, baqatroq bo'ladi. Prujinasi ham yaxshi ekan. Hop, o'ng chap bog'imiz. Mana. Orqa Eshikni ham. Orqa eshik ham tashqi plasmas temir bor. qaysi bir maslahat berasiz aka o'zingiz mana? Temir ham bo'ladi, lekin plasmas yaxshiroq. Zanglamaydi. Zanglamasligiga. Davay plasmas olamiz aka. Chunki u kirib chiqargani anaqani o'zimizdan brend olamiz-da ichkini. Internetda ko'ramiz ekan. Klipsi. O'zligini mahsulot. Buni qo'ydim. Ichkilarimizdan ham komplektga yuboramiz bir to'la. Bo'l, emblem ikkita. Qoldi. Oldida bo'ladi, Ha, orqada bo'lmasmidi? Как раз mana. Bir to'la yengib o'tdi. Bo'l, endi necha pul bo'ldi aka? 15 ming, 30 ming. 9 ming, 18 ming. Şimdi 8 ming, 88. Ruchkam bormidi aka? Oldi deyman, ikkita ruchkasicha. Oldi. Eshikli. Bor. Do'zi. Rasos chiqib ketdi, kecha videoda ko'rsatilmas. 12 ming so'm. 100 ming so'm. O'sha 100 ming so'm bo'la. Gap bo'lish emas. O'sha 100 ming so'm. Charchang. Rahmat aka. Salomat bo'ling. Menimcha eng arzon olgan narsamiz shu bo'ldi. Zo'r narxga va zo'r sifatli narsa. To'ppa-to'g'ri. Hayjon. Fara do'konimizga keldi yana. Xudo xolisa boray akam skladdan olib chiqtirib qo'yaman dedilar, o'shan keldi. O'zlari yo'q ekanlar, chiqib ketibdilar. Toza ideal chiqqan. Xo'p, buni ehsonga deyatdinglar. Mana bu Nashi cho'g'i ehson bo'lyapti. Dushi. Kamsa. Sovuq vaqtda. Xo'p, 555 ming. Sana o'zingiz. Rahmat. Rahmat kattakon, bozordan bersan. Rahmat. Rahmat kattakon, bozordan bersan. Oh, oldik mana faralarni. Xudo xolasa endi Muhammad Yusuf akani oldiga tashlab ketamiz. Sekin-sekin hamma narsa yig'ilyapti. Bizda kovrik, chexol, rul va shunday narsalar qoldi. Hisob bo'linglar, odam ko'p o'tdi. O'shanga chexol, kovrik, rullarni sekin-sekin boshqa joydan olamiz ekan. Keyinchalik hozir emas, hozir aslida shular. Hozir o'zimizdan do'kondan qolgan bamperlarni, boshqa narsalarni qolib ketganlarni olamiz edi. Yusuf akani oldlariga o'tamiz. Yoz hozir mo'yka sezon. Mo'yka sezonda nima kerak? Ko'pchilik ana hozir sam mo'ykada yuvyapti mashinasini. Mana varishkamizda bor.
Bu suv shimadi. Ko'pchilik o'ylaydi, suv o'tkazmaydi ichiga deb. Yo'q, o'tkazadi. Hammasi o'tkazadi. Buni sifati nima desiz? Bu ham palchiklarda bo'ladi. Avtomobillarni ustini qirib, chizmasligi uchun yaxshi yordam beradi bu. Mashinada yursanglar. Endi ko'pchilik bilsangiz, oddiy 5 millik gubka deyverasiz, bilasan? Bu gubka bo'lmaydi. Keyinchalik mashinani 1 yil davomida yoki 1,5 yil davomida usti tez sarapina bo'lib ketishiga olib keladi. Pavuk paydo bo'ladi. Qora mashinalarda ko'p bilinadi. Shuning uchun varishka, mikrofibrali varishkalarda yuvib yursa, mashinasini uzoq muddat polirovka shart emas mashinasiga bo'ladi. Shuning uchun biz ko'pchilikga ma'qul kelsin deb naborlarimizdan shotka taxlab qo'yganmiz, yozolmaydi. Buloq qariydi odamlar mo'yka qilishim kerak ekan. Da, nabor kerak. Gubkasi bormi? Hammasi mikrofibra. Hech qaysi mashinalarni chizmaydi, sarapina qilmaydi. Даже lattalarimizgacha mikrofibra. Mana oyna lattamiz misol uchun dog' qoldirmaydi. Oyna lattamizning o'zi. Hozir aytib o'tamiz, mikrofibralar yoz uchun kerak deydi. Ko'pchiligimizda bor, yetib kela olmaydi, bizning do'konlarimizga yetib kela olmaydiganlarimiz uchun uzun marketplace'ida bizani nabor tariqasida yig'ganmiz. Misol uchun chelagimiz, o'zimizning mikrofibra, varishkamiz, asijitlarimiz, latta gubkalarimiz bilan mana ko'rishingiz mumkin. Nabor qilib qo'yganmiz. Buni hammasi mijozlarimiz uchun. Kimdir bunaqasini xohlaydi, kimdir boshqacha rangligini xohlaydi. Mijozlarimiz foydalanishsa, uzoq masofada turadigan mijozlarim ham uzun orqali bemalol xarid qilisha oladi. Menga Abdulla dvorni bering, ishlamasi kerak. O'z taylab qo'ydim, bu spiskagizni ko'rsam, Damas dvorni bor ekan, ko'chadan sotib olmaysiz endi bu narsalarni ham. Ha, bu o'zimizda bor. Ya'ni orqasiga ham berasiz. Orqasiga ham? Orqasiga ham berasiz, orqa laboviga. Mana bunaqa dvorniklarimiz bor, o'zimizning beskarkasniy, Lexus pad, ko'rsanglar bo'ladi, Airline brenddan. O'zimizda mana 400 ga 400 olamiz. 400 ga 350 olsa ham bo'ladi, lekin biz 400 ga 400 oldik. Orqaga birinchi polni anaqasi bilan olishimiz kerak, korpusi bilan olishimiz kerak. Korpus bilan olishimiz kerak. Ha. Narimanmi? Ketdi. Olidi bamper. Naryoqda mashinamiz bor. Stanka qo'ymaganmiz, aybimiz. Joyi yo'q, Sergelida odam ko'pligidan joyi yo'q. Avtomatga rahmat. Bamperni olib ketishga qarashyapti. Hozir Muhammad Yusuf akani oldiga boramiz. Ishxonalariga narsalarni tashiymiz. Chexol olmadik, rul olmadik, polik olmadik. Chunki bitgandan keyin dizayn qilamiz, xudo xolasa. Eshitinglar, shunaqa. Sizga shot ekanlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Aka, yaxshilab eshitish uchun mikrofon taqib qo'yamiz. To'g'richina so'yizam blogersiz va Meni zapchastlarim qani dedi. olib keldi. Aka, siz yo'g'ingizda bamperni tushirib qo'ydi. Joy egallaganiga egalari hamda. Ha, shu hozir kutib qoldi. Polni spiska bo'yicha keldi. Qarang, spiska bo'yicha keldik. Xudo xolasa faqat chexollar kelmadi, poliklar kelmadi. Endi ularni oxirida chiroyli qilib, karvil qilib, xudo xolasa chiroyli chiqaramiz. Polik bilan chexolni ham karvil qilamizmi? Xudo xolasa. Nur ustiga alonur. Da. Juda ham zo'r bo'ladi. Juda ham zo'r bo'ladi. Xudo xolasa. Mana ichlarini qarang, u bir sidra bor. Men apshipkadan bekorga ochib tashlaganim yo'q. Tosh tashladinglar buni. Mamplarni polностью chiska qilib, чтобы olgan odam ertaga расходi bor ekan, unisi chiqyapti, bunisi chiqyapti demasdan, o'zimizni mashinaga tayinlaganda mehr beryapmiz. Olgandan keyin faqatgina zavod qiladi, bitta 3 nomer taqadida shuni mazahada yurasiz. O'shaning uchun polностью men apshipkalarni eshitchadi, bo'lsam o'zi yaraydi apshipkalar. Men uni ham bitta yusib olam guliston, top-toza bo'ladi, yo'q. Чтобы olgan odam maza qilsin. Yep-yangi bo'ladi. Zavoddan chiqqanday bo'ladi. Yengidek bo'lsin. Yusuf akam mana bu elektrik aniq sistemalarini polностью to'g'rilab, chiroyli qilib, yangi simulator qilib beradilar. Mana chang bo'layotganini qaranglar. Qatdan yurgan, xolasa joylardan yurganlar. Eski holatini ko'ryapsizlar. Mashinadan polностью xabardor bo'lib turish uchun shu profilga obuna bo'lsanglar, har bir etap qo'yib boramiz. Ходовой, motor, chexol sistemasi,
kassafra, короче, ideal bo'ladi. Har bitta etapidan xabardor bo'lasizlar va o'zingizlar oxirsida baho berasizlar mehnatimizga. To'ppa-to'g'ri aytganlaridek Yusuf aka hamkasblari bor. Zoir aka, Sunnat aka, Dilshod aka, Javohir aka hamma ketma-ket qo'ldan o'tadi. Sunnat aka bilan Zoir akada hadovoy qildiramiz, Dilshod akada sovutish tizimi qildiramiz. Javohir aka bilan Yusuf aka elektrikasini qilib berishadi. Bizning ustalarimiz Karel kompaniyasini, bu bizning Karel kompaniyasi bizning litsiolarimiz, ya'ni bizning ustalarimiz. Kafolatlangan hamma zapchastlar ham shu odamlar orqali sotiladi, pechatlab qo'yiladi. Chipta salom bermagan garantiyani mana biz beramiz. Avvalambor Xudo, Xudo xolasa sifatli zapchasta qo'yiladi. Kuzatib boringlar, podpisatsiya tashab qo'yinglar, like bosinglar, o'rtoqlaringizga jo'natib qo'yinglar, xudo xolasa. Yana bundan ham ko'proq video olishga harakat qilamiz.